Havo mavjlarida Ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizni urf-odatlar diktaturasi deb nomladik. Yoz yaqinlashib, O'zbekistonda to'ylar mavsumi avj olmoqda. To'y uchun ssenariy yozadigan tashkilotchilar tantanalarning turli variantlarini o'ylab topmoqda. Bir ikki to'yda ko'rilgan narsa esa boshqalar taqlid qiladigan urf-odatga aylanmoqda. Bugun Xorazmdagi to'ylarda vodiyga xos elementlarni ko'rish mumkin. Ayni paytda Toshkentdagi to'ylarda nasroniy mifologiyasi qahramonlari bo'lgan qanotli farishta tarzidagi qizaloqlar kelinning ro'molini ko'tarib yurishibdi. Iqtisodiy ahvoli yaxshi, boy badavlat odamlar o'z davlatini 100dan 1ni sarflab o'tkazgan to'yga taqlid qilaman deb qarzga botgan va bor yo'g'idan ayrilganlarni soni qancha. Urf-odatlar esa to'yegalarni to'ydan keyin ham ta'qib etmoqda. Demak, bugungi mavzumiz urf-odatlar diktaturasi. Bugun eshittirishimizda mana to'y uchun ssenariy yozadigan tashkilotchilardan biri Gulasal Kamolova ishtirok qilmoqda. Gulasal, to'ylar ko'pmi hozir shu kunlarda? Yo'q, hozircha kam. Iyundan boshlanadi sezon. Va bugungi eshittirishimizda andijonlik Ahmadjon ishtirok qilmoqda. O'sha andijondagi urf-odatlardan biri, ya'ni o'sha kuyovga ovqat oborish degan muammoga biz nazarimizni qaratgan Ahmadjon. Ahmadjon aka, bormisiz? Assalomu alaykum. Mana siz 15 kun mobaynida kuyovnikiga ziyofat xarajati oboraman deysiz. Xursand bo'lsangiz bo'lar ekan, chunki Andijonda sal naridagi O'sh shahrida kuyovnikiga 40 kun ovqat olib borilar ekan. Va eshittirishimizda O'shdan taniqli filolog olim Ravshan aka Tursunov ishtirok qilmoqda. Ravshan aka bilan keyinroq bog'lanamiz, O'sh bilan aloqa. Va filolog olim, yana bir filolog olim, pedagog olim Abdulla aka Abdurazzoqov Norvegiyadan biz bilan. Abdulla aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Demak, to'ylar muborak deb eshittirishimizni boshlaymiz. Hay hay olam, jonolanay, ulan chiqiz, xayor yoray ulan. Urf-odatlar diktaturasi degan mavzuda gapiryapmiz. Qiziga qo'shish uchun Dubaydan mebel buyurtma qilgan va qarzga botib uyini sotishga majbur bo'lgan toshkentlik oila muammosi va 15 kun mobaynida kuyovnikiga yuboriladigan ziyofat xarajati kabi urf-odatlar ko'pchilikni g'ashiga tegmoqda. Demak, Ahmadjon, sizdan eshitsak, nima uchun mana shu qurultoy mavzuini shunga qaratishni xohlagan edingiz? Bir gapirib bersangiz, qanchalik muammo bu? Albatta. Assalomu alaykum, avvalambor qurultoy qatnashchilari. Bu bizni millatimizni ijobiy, salbiy urf-odatlarini sarasiga kiruvchi bir o'sha salbiy urf-odat desak bo'laveradi. Endi chunki men o'zim shaxsan ko'rib, eshitib, bir xo'rligim kelib, ba'zida bir kulgim kelib, eshitib bu muammoni ko'tardim. Endi men dastlab siz bilan gaplashganda aka, aytuvdingiz, ya'ni o'zim yemagan qaymoqni kuyovga yedirdim deb achinib gapiruvdingiz. O'shani gapirib bering endi. Ha, bo'ladi. Endi bu juda ham bir kimga qandayyu, endi aynan menga shuna ta'sir qildiki, haqiqatda bu iqtisodiy o'shanga yetib bormasdan, o'sha iqtisodi o'zi O'zbekistonda yashash tarzi o'zi hammamizga ma'lum. Oylik maoshlar, ishsizlik muammolari bo'lgan davlatda aynan shu yaxshi qo'shtirog'ichidagi o'sha urf-odat bizni o'zimiz ayni o'zimiz xohlamagan, o'zi aslini olsangiz o'zi bu narsaga qurbi yetmasa xalqni ma'lum foizi, o'zi ko'p foizi qurbi yetmaydi bu narsaga. Endi tushuntirib bersangiz qanaqa, masalan o'sha, chunki Xorazm tarafda, Samarqand tarafdagilar bilmaydida buni. O'sha aniq gapirib bersangiz, ijozat bersangiz. Marhamat, marhamat. Endi qarangki, o'sha ayni iqtisodi yetmagan, byudjeti yetmagani urf-odat bo'ldi deb o'sha kuyovni uyiga o'sha aytganimdek o'zi yeya bilmaydigan, uni dasturxonida yo'q bo'lsa, endi o'shanga man e'tiborlaringni qaratyapman. Hammamizni dasturxonimizda asal, qaymoq yo'q, buni tan olishimiz kerak. Illo endi uni uyiga olib borish, men nimaga nazarlaringni qaratmoqchimanki, o'sha xonadonda, oborilgan xonadonda nafaqat u nonushtasini,
tushligini, abidini ma'lum o'sha vaqt 15 kun o'sha oshda 40 kun ekan, ular shori bizdan yo'q, ahvollar og'irroq ekan. Endi uni qabul qiladigan odamlarga ham hayron qolyapman-da, o'sha muhokama qiladigan, buni sudga yuziga chiqaradigan bu ayni dolzarb masalada sizga shuni aytgandim. Ahmadjon, mana 100 yildan beri buni jadidlar muhokama boshlagan o'zi. 100 yil oldingi o'sha Hurriyat gazetasida ham bor ekan. Mana biz bilan hozir aloqada O'shdan Ravshan aka Tursunov, filolog olim. Ravshan aka, eshityapsizmi? Eshityapman. Mana Andijonda 15 kun ekan, 15 kun uchun mana Ahmadjon aka qiynalib ketyapti. Endi O'shda 40 kun ekan. O'shda qiz chiqarganlarni ahvoli haqida gapirib bersangiz, nimaga bu odatlar? Bir jabr emasmi? Har mana bizni o'zbeklarda qadriyat degan so'z bor-a, yaxshi bilamiz, milliy qadriyat. Endi ayrim urf-odatlarimiz shunday borki, ular hech qachon milliy qadriyat bo'la olmaydi-da. Shunaqa urf-odatlarning qurboni bo'lib qoldik-da. Shunaqa urf-odatlardan bittasi o'zingiz aytgan, ammo hammani tashvish solayotgan narsa, endi ko'pchilikda endi o'sha kuyovni to'ydan keyin kuyov tomonga jo'natiladigan mazar. Bizda mazar deyiladi bu narsa. Mazar jo'natiladi. Oldin ham bormidi yo yangi chiqqan narsami bu? Oldin ham bor, lekin oldin shunaqa ediki, masalan biz yoshligimizda 3 kunga masalan bitta tovada narsa qilib kelinardi, endi qizni orqasidan bu ish haligi qilib kelish shart edi, lekin unaqa dabdaba emas edida, oddiy hol edi bu. 2 kun 3 kundan keyin u to'xtatilardi, uzog'i borsa 1 haftaga. Keyin oldingi paytlarda men endi kichikroq bo'lsam ham esimda bor, o'sha qabul qiladigan, hozirgi suhbatdoshni men tanimayman-ku, lekin qabul qiladigan odamlar ham o'ziga uncha xush ko'rmasdilar u narsalarni. Bo'ldi, endi to'xtatinglar, bizga keragi yo'q, o'sha ovqatimiz yeb o'tiribmiz, choyimiz qaynayapti bizni, uni ovora qilmanglar deb qudalarni ovora qilinmas. Endi hozir bunga o'zi qudalar o'zi talabgor. Shunisi bir ajoyibda endi bir haligi eshitishimcha, mana o'sha qarindosh urug'lar yig'ilishi, o'sha quda tarafdan kelgan noz ne'matlar to'la dasturxonga o'tirib, bemalol qozonni suvga solib, o'zini uyidagi qozonni birovni hisobidan parazitizm degan illat urchiyapti deydi buni yonida. Albatta, shunday bo'lib qolgan hollar ham bor, endi hammada emas. Endi ayrim insofli, o'sha haligi yaxshi o'zini bir vijdonli odamlar to'xtatyapti. Masalan, bizga kerak emas, qo'ying, ovora qilmanglar deb to'xtatyapti. Masalan, biz o'zimiz kelib olganda ham bir haftadagina bu narsalar kerak emas biz uchun deb to'xtatganmiz. Endi ko'p hammani o'ziga bog'ladi. Meni bir hayratga soladigan narsa boshqa narsa. Yigitlarimizga hayronman-da men. Chunki yigit degan nomi bo'lib turib, seni otang imoni qilmadi, ening imoni qilmadi degan mayda kasallik bo'lib ketganligi meni juda hayratga soladi. Endi bu hammadan emas. Yo'q, Ravshan aka, buni sizdan boshqalardan ham eshitdik. Toshkentlik qizlar bilan gaplashganimizda o'sha yigitlar kelin nima olib kelar ekan o'zi bilan birga yonida, qanaqa mebel olib kelar ekan degan. Mana Gulasal Kamolova biz bilan aloqada hozir. Gulasalxon, sizni munosabatlaringiz? Bu nafaqat Toshkentda, Buxoroda ham bunaqa yigitlar gapirishadi. Endi aynan hozir mana shu anjoliklarni mazar va mana shu bordisiga aytadigan bo'lsak, u yerda ko'proq vodiyda qiz tomon xarajat qiladi, kelin tomon. Bizda Buxoroda kuyov tomon ko'p xarajat qiladi. Masalan, sarpostigacha to'ydan oldingi hamma tashvishini ham asosan kuyov tomon qiladi. Shu uchun Buxoroda qizi bo'lsa yaxshi, o'g'li bo'lsa hamma narsasini sepigacha, ko'rpa to'shagi, sandig'igacha kuyov tomon qiladi. Shuni Xorazm, Buxoroda ham ya'ni kuyov taraf rasxodlarni bo'yniga oladi. Shu ma'noda uchrashuv degan bir komediya bo'lardi. Ergash Karimov o'ynagan, xudo rahmatli. O'shanda aynan mana shu muammoga e'tibor qaratilgan edi. Bo'lmasa endi bir chakkadan boshlayveramiz-da, qarindosh, shunday bo'lsin, ha? Shundoq. Endi mana Abdulla aka, Abdurazoq ishtirok etyapti biz bilan. Mana bu uchrashuv filmini siz tomosha qilgan bo'lsangiz kerak, hammamizdan oldin. Ko'rganman, ha. Endi sizni nuqtai nazaringiz qanaqa? Chunki urf-odatlarni zamirida baribir ezgulik yotadi. Balkim qadim zamonlarda o'sha kuyov baquvvat bo'lsin, yaxshi nasl qolsin deb kuyov boqilgandir. Buni bir faqat yomon tarafini ko'rishimiz shartmi? Nima deb o'ylaysiz, Abdulla aka? Urf-odatlar azaldan o'zbekning juda katta muammosi bo'lib kelgan. Azaldan shunday. Va o'zbek xalqi bir rivojlanib boshqa qilib ketmayotganda, rivojlanishi ham bor, oyog'iga tushov bo'ladigan eng katta illatlardan biri
mana shu urf odatlarimizdagi shu turli tuman bo'lar bo'lmas odatlar bo'lyapti. Lekin ba'zan biz unga boshqacharoq yondashib, o'rmonga o'tsa xol quruq barobar yonadi deb eng qadriyatlarimiz butun dunyoga bizni dunyoga tanitadigan va boshqa hammadan ajralib turadigan urf odatlarimizni ham qoralashga o'tamiz. Men unisiga qo'shilmayman. Masalan, yurtga osh berish. Biz taqdirni kimga qaratishimiz kerak? Birov agar oshib ketib osh bersa, 100 kilo, 200 kilo, 300 kilo damlasa, sen ham o'shanday qilishim deb o'ylama. Bu saxovat. Yurtga beryapti. O'zi yetgan yo topganini faqirmi, kambag'almi, boymi tarqatib beryapti. Bu yaxshi odat. Ortsa o'zidan. Lekin biz tanqidni nimaga qaratishimiz kerak? Kim osharga bo'lmaslik kerak? O'sha shunday qildimi, men ham unday bo'laman demasin. Umrida bir o'yda yaxshi chiroyli oshni kam yeyish imkoniyatiga ega bo'lmagan odam Toshkentda bizning mahallalarda har kuni osh, ya'ni eng zo'r artistlar kelib ashula aytib turgan, shu bahram kambag'al odam bahramand bo'lyapti bundan. Bu yaxshi odat deb bilaman. Abdulla aka, u yerda hech qanday Abdulla aka, menimcha hozir bu narsa kechagi kun bo'lib qoldi, siz aytayotgan narsa. Mana Gulasal tasdiqlash mumkin, hozir to'ylar to'yxonada o'tkazilmoqda, dress code degan narsa bor. Taklifnoma. Taklifnoma bilan kiritilyapti. To'yxona, to'yxona g'arb odatlarini kelishi bu juda ham yomon odat, juda ham yomon narsa bu. Bizlarning urf odatlari, masalan, hozir bilasizmi, ana shu to'yxonalarda yoki restoranlarda o'tkazilishi bois juda ko'p qarindoshlar bir-birini uyini bilmaydigan holatga kelib qolyapti. Endi mana Ahmadjon aka qatnashyapti eshitirishimizdami? Jabrdiyda deymiz, buni Andijondan. O'shan dardiga munosabatingiz, ya'ni endi kuyovni 15 kun boqish, ya'ni boqqanda ham juda katta qattiq menyu. Bu yerda oriyat masalasi bor. Kuyovda inson bo'lish kerak, azma oriyat bo'lish kerak, yigitlik g'ururi bo'lish kerak. Bir kelin tomonga boqimanda bo'lishni o'zi erkak kishiga juda katta bir sinov deb bilaman buni. Masalan, men hech buni vijdonim qabul qilmaydi, men buni ko'tara olmayman bu narsani. Bu haqorat, kuyov uchun haqorat bu. O'zini o'zi haqorat qilish bo'ladiki, kelin tomondan shunchalik bir marta haliga qovurda olib keladi Toshkentda bu normal mayli. Bir marta bo'ldi. Shu yetarli bo'lish kerak. Uni hatto boq, 40 kun boq. Endi har kun har kun shirin ovqat yesa odam o'rganib qoladi-da endi. Har kun yaxshi. Men mana shu yerda ta'kidlashni istardimki, urf odatlarimizga muhit doimo ta'sir etib kelgan, ta'sir etadi. Bu narsaning rivojlanishiga sabab hozir mana bu Karimovni yug'izatgan siyosati, Qirg'izistondagi millatchilik siyosati o'sha yerlarda yigit kishilarning keskin kamayishiga sabab bo'ldi. Urushda nobud bo'ldi qanchasi, to'rttanga topaman deb chet ellarga nasibi izlab ketdi va buning natijasida muvozanat buzildi. Qizlar ko'proq yigitlarga nisbatan bo'lib qoldi va shuning natijasida ba'zi shu qizlarning onalari, boshqalari oilasi yigitni ko'nglini olishga ko'proq bir ishtiyoqman bo'lib qolayotganligini kuzatish mumkin deb o'ylayman men. Abdulla aka endi Karimov ham o'zini nutqlarida bir ikki marta qarshi gapirdi bunga va hatto bir ikkita farmon ham bor. To'ylarni tartibga solish haqida. Endi biz o'zbekistonlik taniqli yozuvchi Erkin Azamov bilan qurultoyda ishtirok qilishini istadik. Erkin aka aytdiki, vaqtim yo'qroq dedi. Shuning uchun oldindan ba'zi fikrlarini aytdi. Demak, Erkin aka ham mana shu urf odatlarni quli bo'lib qolishiga millatni anchayin qarshi. O'zi urf odat bir ma'lum bir to'da tomonidan o'ylab topilgan bo'ladi. Ananaga aylanadi. Biz anana deymiz, ananani hammasi ham yaxshi emas. Bu bas endi shu ananani quliga aylanib qolish hollari bor-da endi. Bu zamon o'zgarayapti. Keyin hamma narsaga ham o'sha bir turmushda, hayotda bir nima realistik qarash kerak-da. Shu foydasi bormi yo'qmi bugungi turmushga? Insonga bevosita foydasi bormi yo'qmi? Bu qulay yo'llarni qidirishimiz kerak-da. O'sha bu urfoda degan deb baligi ko'r-ko'rona yopishib olsak. Unda endi kim qo'shgalarim kelib chiqishi mumkin siz aytganday. Endi men bir ikkita odamlar bilan gaplashdim. Andijonliklar kredit olibdi bir ikkita bolalar. Bankdan kredit. Ha, kredit. Kredit olib, nima uchun desa, 45 kun davomida kuyovni uyiga
ovqat yuborishar ekan qiz chiqqandan keyin har kuni. Ha, nimada? Farg'onada deb eshitganman. Ha, o'sha Farg'ona vodiysi. Qo'qon tomonlarda deb eshitganman. Bir haligi Umar alaka bir gapirib qoluvdilar shunaqa. Har kuni banan, kiwi aloqa nima bo'lar ekan? Ana nima? Onisini bilmadim, onisini bilmadim. Lekin men bir eshitganim shu Qo'qon tomonlarda haligi bo'ldi endi qadimda endi bunda menimcha bir 40-50 yil burun bo'lsa kerak. Shu kuyovni 40 kun bo'lgan ekan lekin. Shunda deb ishladim. Bu an'analar, urf-odatlarsiz millat yo'q. Bu o'sha bir mentalitetni ham belgilaydigan bir narsa. Mana yer tarafga nahorgohlarimiz bor. An'ana bo'lyapti-ku endi shu. Masalan, ashinog'onda juda ham bir zararli tomoni ham bor-da shuni. Alo, eshityapsizmi? Eshityapman, eshityapman. Nahorgohlarimiz. Men bu haqda masalan gazetada ham yozganman, televizorga ham chiqib gapirganman. Men keyin mana haligi tegishli qarorlar ham hatto farmon ham chiqqan bizda. Tartibga solinyapti. Oldingidek masalan soat 5 da emas yoz payti. Hozir 7 qilib qo'ygan, 8 qilib qo'ygan. Endi anana deb bu qanaqa kim o'ylab topgan anana? Men hatto bitta haligi taklifnomada ko'rganmanki, nahorgi osh o'zbek xalqining milliy an'anasidir degan bir nimani o'qiganman men. O'z ko'zim bilan o'qiganman. Bunga endi 15 yillar bo'ldi, balki undan ham oshdi. Endi o'zbek xalqining bunaqa milliy an'anasi yo'q. Yo'q. Buni keyin bu Toshkentda paydo bo'lgan sababi bu haqida men gapirishim mumkin masalan. Toshkentda paydo bo'lgan, nima uchun Toshkentda paydo bo'lganini aytib berishim mumkin. Hozir lekin kuzatishimcha viloyatlarda ham, Buxoro, boshqa joy, shularda ham masalan ertalab tongi nahorgi osh rasm bo'lganmish. Yozuvchi Erkin Azamov eshitirishimizdan sal oldin o'z fikrlarini aytib qoldirdi. Endi bir Erkin aka bir mavzuga e'tibor qaratdi. Yangidan o'ylab topilayotgan urf-odatlar. Mana Gulasal Kamolova siz ssenariy yozasiz to'yga. Siz ssenariy yozgandan keyin 5-6 to'da takrorlansa keyin urf-odatga aylanib ketyapti. Va mana Buxoroda ertalab nahor osh yo'q edi. Endi paydo bo'pti. Xorazmda ham paydo bo'lgan. Ya'ni shu ma'noda bu bema'ni urf-odatlarni ko'paytirishga hissa qo'shmayapsizmi? Shunaqa bir nima yo'qmi? Andisha yo'qmi sizda? Gulasal. Endi nahorgi osh haqida hozir qisqagina o'tib ketaman. Nahorgi osh haqiqatan Buxoroda ko'paygan edi, lekin ayni kunlarda juda ko'p qudalar kelishib, nahorgi oshni bekor qilishib, to'yda o'sha Buxoroda urf odat bo'lgan o'sha kuyovga sarpo kiydirish, to'n kiydirishdi. Buxoroda joma bo'shon deyishadi. Shuni to'y payti, har ikki kelin bilan kuyov kirgan payti, kechki paytdagi to'yga ulab 10 daqiqada o'tkazib yuborishyapti. Ya'ni osh xarajati hozir juda ham ko'p to'ylarda kamaygan. Bu bir. Ikkinchisi, o'sha ssenariylar, deylik, ssenariylar kelganda kelin bilan kuyov eng avvalo yo kelin bilan kuyov yo'g'ran ota-onalari kelishadi va ular o'zi taklif beradi. Deylik, kimdir qayerdadir ko'rgan, Toshkentda ko'rgan va o'sha eng mashhur bo'lib ketgan, menimcha O'zbekistonda hamma biladigan Zarina va Omondi to'yi. Ukrainada bo'lgan to'yga taqlid qilish, o'shandagi qaysidir jihatini olishni ular taklif beradi. Shunday qilib, mana 2 yildan beri Buxoroda o'sha vals Yevropacha urf-odatlardan farishtalar bor edi bizda ham, o'sha siz aytib o'tgan farishtalar hozir eskirgan bo'lib, hozir uni unchalik ko'p qo'llashmayapti. Mana shunaqa odatlar kirib kelyapti. Mana bu go'rka deb baqirar ekan, keyin kelin-kuyov bir-birini quchoqlab, so'rishib o'pishar ekan, shunaqa narsalar bormi? Yo, bizda quchoqlashib o'pishish yo'q. Go'rka deb endi albatta kuyov jo'ralari baqiradi. Bu tabiiy, bizda baqirishadi, lekin bu degani kuyov turib kelinni o'pdi degani emas. Ba'zi kuyovlar sekingina, agar juda ham endi zamonaviylashib ketgan bo'lsa, qo'lidan kelinni qo'lidan o'pib qo'yadi. Lekin doim emas bu narsada bo'ladigan. Ikkinchidan, talab degan narsa bor. Buni unutmaslik kerak. Talab va taklif. Bizga talab bo'lgandan keyin, masalan, to'yimiz zamonaviyroq bo'lsin deydi kelin bilan kuyov. Qanaqadir o'yinlar qiraylik deydi. Bu ularning talabi. Talabiga siz taklif berasiz. Shunday qilib bu narsa sekin-sekin ommalashadi. Bir-birini to'yda ko'radi, boshqasida ko'radi va siz aytgandek, bu ommaviy tusga kirib ketadi. Lekin bunga men o'zimni qandaydir ta'sirimni ko'rsatyapman deb o'ylamayman. Chunki bu ta'sir ularda mandan oldin bo'lgan. Ular shu narsani kim qilib biladi degandan keyin, ha, Buxoroda shu boshlovchi bor, shu to'yinda qilib berishi mumkin degandan keyin menga keladi ular. Gulasal, Gulasal rahmat, tushuntirdingiz mana hozir Andijon bilan. Bog'landik yana. Ahmadjon, eshityapsizmi bizni? Eshityapman. Andijondagi to'ylarda siz o'ylagan va sizga ma'qul bo'lmagan jihatlar nima? Mana buni bildik endi. O'sha
kuyovni 15 kun davomida boqish malol kelarkan va eshitirishimiz qatnashchilarini ham ko'pchiligi tanqid ostiga oldi bu narsani. Endi sizni boshqa bir fikrlaringiz bormi mana shu? Albatta, yuqorida gapirgan akalarimizni mana nahorgi oshlar bular bu tabiiy ilgardan bo'lgan vodiyda buni men salbiy deya olmayman. Lekin men nazarga tutganim mana u yangi umuman siz dastlab aytdingiz ming yillar urf odatlarni nazarda tutganim yo'q. Ayni yaqinda shu mustaqil bo'lganimizdan keyingi davrlardagi urf odatlar o'zini byudjetiga qaramasdan cho'ntagiga ko'tara bilmasdan o'sha tahlil deymizmi mana Gulzal qizimizga o'xshaganlar tashkilotchilarni ta'sirida deymizmi shulardan keyin ornomiz degan narsa kuchayib ketib ayni o'sha to'ydagi dastlabki mojarolarga sen qilmading men buni qildim degan narsalarga sababchi bo'lgan urf odatlarga ularga targ'ib qiladigan ularga ta'sirini o'tkazadigan nimalar ko'p shulardan endi ayni o'sha dastlab aytganimdek o'sha bizga biddiyat yangi bo'lgan narsa o'sha boqish o'sha Oshlik akamiz aytishdiki juda bir yaxshi gapni gapirishdiki bitta vijdon nimasi turibdiki qanday bu ularda 40 kun ekan bizda 15 kun ekan o'sha kelib eshigingizni taqillatsa endi bir tasavvur qilingda endi bitta vijdon amriga bir quloq tutsangiz o'sha xonadonni siz byudjetini bilasiz xudo qilgan Ahmadjon aka mana boya gaplashdik bu gapni siz o'zingiz kuyov bo'lganingizda sizga yoqqanmi shu narsa sizga ham kelgan-ku endi bu masalanichi Qudrat aka hozir men sizga iltimos qilaman jinni sabr sizga tilayman hozir men ayni muammoni oborib olib kelish uchun menga nima bering qarangda men undallosini gapirmoqchimanda u oshlar kerak emas batta ilgargi urf odatlarni gapirish cho'zilib ketadi ayni yangi kechagina bo'lgan narsalarni gapirmoqchimanda men bo'pti men tezroq gapiraman fikrimni eshigingizdan taqillatib kelyapti yo bo'lmasam ayni masalan sizni eshigingizdan siz quda qildingizu xonadoningizga kelyapti siz qanday uni qabul qilib yeysiz shuni ayni shu vijdonni o'shani qabul qilish olishni shuni gap po'stkallasini gapiraylik mayli eshigingizdan taqilladi ha kecha keldi bugun keldi avval kuni kelib sizga xo'rak olib kelyapti vaholanki u odamni uni imkoni yo'q qarangki bizga yopishgan lekin bizga kerak emas urf odat osh bu bor narsa bo'lgan narsa bo'lib keladi lekin yangi mana ayni kechagina bo'lgan bu narsani qarz olib mana o'zingiz aytyapsizki banklardan qarz olib bu umuman fojiaku bu narsa bunday olib qarasangiz Ahmadjon aka mana biz Obid Asamov bilan ham bog'lanib mana shu savolni berdik u kishi ham eshitishimizga qatnashmayapti bevosita lekin oldindan yozib olgan fikrimizga ko'ra u kishi ham qarshi mana shu yangi siz aytayotgan yangi kirib kelgan urf odatlarga obidjondan eshitsak obid asamov shunaqa endi hamma shunga berilib ketdi yevroga kirib ketib qoldik yevroremont mashinalarimiz shunaqa yurish turishimiz to'ylarimiz yevropacha hatto haligi modalar bo'pibdi kelin kuyovlar orqamachasi turib olib kelin gul otyapti uni kim ilib olsa o'sha kelin bo'larmish mana shunaqalargacha bo'lib ketdi o'zbekni to'ylarida o'rtaga chiqib haligi tansila tushishyapti kelin kuyovlar oylab o'qishyapti to'ydan oldin biza to'ygacha kelinni beli qattaligini ham bilmaganmiz hozir borib bir oylab raqsni o'rganib keyin yevropacha to'y qilishyaptida man shuni xohlamasdim o'zbekiston xalq artisti Obid Asamovni fikrlari edi endi ba'zi bir toshkentlik to'ylarda o'sha kelinni volidai muhtaramasi bilan kuyovni volidai muhtaramasi birgalikda gangam style raqsini tushirayotgan ekan buni ham youtubeda ko'rdik Oppa Gangnam Style Gangnam Style endi zamonaviy elementlarni kirib kelishini siz mana Gulasal ko'proq kuzatgansiz buni yaxshi emasmi endi bu endi gangam style tushsa endi zamonaviy ekan yo'q endi balkim u toshkentda bo'layotgandir yana aytib o'taman ko'p narsa boshlovchiga ham bog'liqda masalan bizga kelgan o'sha kelin kuyovlar Obid aka aytgandek o'sha gul otish boshqasini hammasini yozdiradi bu ularni talabi undan tashqari biz ularga endi o'sha milliy
ko'proq milliylikka qaytishimiz uchun ba'zi narsalarni tavsiya etamiz. Ulardan biri mana shu kelin bilan kuyovni oilasini chiqartirib, hali mehmonlar o'ynashni boshlamagandan oldin onajonlarga hurmat, e'tibor, shukunga yetkizgani uchun shukronalar aytish uchun kelin bilan kuyov chiroyli guldastalar beradi. Undan so'ng onalardan iltimos qilamiz, bir onajonlar raqsi bo'lsin deymiz va hozir Buxoroda mana bir yilcha bo'lib qolyapti. Alisher Fayzni o'ynasin onam qo'shig'i bor. Mana shu qo'shiqni qo'yib ularni raqsga chorlaymiz va ular chiroyli o'ynab bergandan keyin boshqa mehmonlarimiz chiqib o'ynaydi. Biz shunaqa qilib ko'rinish berdik. Milliylikdan yana bir chiroyli narsani olib chiqdik-da, deb o'ylayman. Shunday deb o'ylayman. Hamma raqsga tushsin dedik-ku, nimada? Ivan Ivanovich kasbini o'zgartiradi degan kinoda. Endi mana Buxoro haqida gapirdik. Bir tarafi Andijon, endi Surxondaryo vodiysi, Surxondaryo, Qashqadaryo o'sha taraflar bilan ham bog'lansak, hozirgina mana biz Yakkabog' bilan bog'landik. Adolat opa 42 yasharlik Adolat opa biz bilan aloqada. Adolat opa, sizlar tarafda qanaqa bir nimalar, urf-odatlar, o'sha to'ylar, xarajatlar qanaqa bo'lyapti? To'ygacha irim-jirimlari ko'p bo'ladi. Masalan, men bir xil joylarga tovoq kelin-kuyov o'rtasiga betovog'im, oltovog'im bo'ladi. Tovoq berar bu. 9 to'yi bo'ladi. Undan keyin to'y bo'ladi. Anolar ko'p bo'ladi-da, chiqimlari ko'p bo'ladi. Hozir qiz tomonga ham shuncha, o'g'il tomonga ham shuncha. To'ydan keyin ham chaqirdisi bor, nimalari bor. Yana kelari, ketari bor. O'zi nimasi ham ko'p, endi to'ygacha ko'p bo'ladi-da, menimcha xarajati. Endi Adolat opa, oldingilar bilan solishtirsak, xarajatlar ko'paydimi, kamaydimi, urf-odatlar kamaydimi, ko'paydimi? Ya'ni biror bir shu o'zgarishlar haqida gapira olasizmi? Navoratiga ko'paydi. Avvalgidan ko'ra xarajati ko'paydi. Endi bu misol uchun bizaga avval bunday emas edida. Ne tovoq, bir tovoqim bunaqa narsalar yo'q edi. 9 to'ylar bo'lar edi-yu, mana kichkinagina o'taydi. Hozir oddiy bir 9 tovoqlar, 9 to'ylar ham, 9 tovoq deydimi shunday narsalar. Mana nimalari ham hozir to'yxonalarga o'tilyaptida. Katta-katta nimalar qilinib, sarf-xarajatlar bilan o'tilib ketyaptida hozir. Avvalan ne emas edida. Avvalgi narsalar yo'q edi. Bitta to'y beraydi, kichkinaroq nima beraydi, non ushatilaydi, bo'ldi. Hozir non ham adilni ushatiladi, patr ushatilishi, non ushatilishi ham adilni bo'ladi. Ko'p odamlar bir kun ham xuddi bir to'ydek o'tib ketadi-da. Hozir hamma narsa to'ydek o'tib ketyapti-da. To'ylar 4-5tagi bo'linib ketadi. O'rtaga mana bayramlar chiqib qolishi mumkin, sayillar chiqib qolishi mumkin, ulardan ham beriladi, xarajatlar ko'payadi. Keyin kelinga narsalar olib beraydi, kuyovga narsa olib beraydi. Juda ko'p hozir sarf-xarajat ko'payib ketgan. Avvallari nimasida? Endi hozir o'zimizdan menimcha Toshkentdan kirib kelyapti shekilli shunaqa narsalar. Katta-katta bo'lib nima qilavergandan keyin sarf-xarajatlari katta-katta bo'lavergandan keyin o'zimizga ham shunaqa narsalar kirib kelyaptida. 77 yillari endi pullar oddiygina bo'lib o'tganda yaxshigina, oddiygina. Nima bo'lib kamtargina bo'lib o'tib ketganda, hozir unday emas, hozir obязательно to'yxonalarga qilib bir nimalarga qilmasa sarf-xarajati ko'p bo'ladi-da hozirgi to'ylarda. Adolat opa, endi mana o'sha urf-odatlar diktaturasi bois falon chiqildi, men ham qilaman deb qarzga botgan, qiynalgan oilalarni bilasizmi yoki Rossiyadan pul ishlab kelib bemalol to'y qilishmoqdami? Adolat opa. Ko'pchiliklar shunday. Misol, endi bitta odamni keltira olmayman, lekin men ko'p kishilarni ko'raman. Masalan, mana qarz havola bilan Rossiyaga ishlayotgan nimalar bo'lib turibman. Ba'zan qarz havola bilan to'y qiladiganlarni ko'pchiliklarni ko'raman. Ko'pchi baribirim qarz bo'ldi degan gaplarni eshitaman shu odamlardan. Qarz bo'lib qoldik, unisiga yetmadi, bunisiga yetmadi deydi-da. Og'irligi bor-da, shunday bo'lsa ham. Biz o'zbeklarimiz o'rganib qolgan-ku, men deydi, birovga ketdan yetishman. Menikidan ham shuncha odam yeyish kerak deydi. 200 kilolar, 100 kilolar, avval 200 kilolar shunday to'ylarga, hozir 100 kilolarga, 80 kilolarga tushganda. Qashqadaryodan, Yakkabog'dan Adolat opa fikrlari edi. Endi mana Ahmadjon aka, marhamat, Gulasal. Marhamat. Uzr, mana shu yerda qarz haqida gapirdingiz-da. 2009-yilda men o'zim ukamni uylantirganman. Ota-onam o'tib ketgan, men o'zim kredit olganman bankdan. Kredit olib turib to'y qilganman. Kreditim 3,5 million bo'lsa, umumiy to'yga xarajatim 7 million bo'lgan. Men 7 million qarzga tushib, 2 yilda qarzni to'laganman. Qarzsiz to'y bo'lmaydi o'zi. 450 kishini to'yga chaqirganman. Osh bo'lmagan.
Lekin bunday organizda hozir O'zbekistonda qayeriga qaramang, Buxoromi, Anjomi, Vodiymi, Toshkentmi, hamma joyda shu qazga. Yo'q, to'xtatsak bo'lmaydi buni, Gulasal. Nima javr sizga? To'xtatsak bo'lmaydimi? To'xta deydigan odam yo'q. Nima javr? Kechirasiz, qudalaringiz u yerdan aytadi, bitta qizim deydi, uzatyapman deydi. Bu yerdan sizning qarindosh urug'ingiz chiqib qoladi. Qarindosh urug' O'zbekda ko'p bo'ladi. 5 ta bola bo'lgandan keyin ayami avlodidan uni 5 ta bolasining bolalari bor, to'g'rimi? Hammasi keladi to'yga. Qanday qarz bo'lmaydi deysiz? Shuning uchun ko'p narsa bizni o'zimizga bog'liq. Lekin o'zimizga bog'liq mana, Ahmadjonni so'rasak Ahmadjon, siz to'xta deya olasizmi? Mutlaqo men Gulasal qizimizni fikrlariga umuman qo'shilmayman. Biz o'zbek xalqi taqlid qiladigan tanolishimiz kerak. Ko'proq Yevropa, Rossiyalardan ko'p salbiy narsalar taqlid qilamiz. Biz ijobiy narsalardan taqlid qilishni o'rganishimiz kerak. Bu qizimiz fikrlariga qarshi chiqqanimki, Yevropalarda hozir badavlat odamlar kam harj qilib o'tish urf bo'lgan. Biz shularni o'rganishimiz kerak. Yana bu qizimizni dastlabki gaplaridan ayni bu shu chiqimlarga xayrixohliklarini ular tashkilotchilik aytishyaptiki, hozir men fikrimatik bo'lmaysiz. Hozir men sizga so'z beramanda endi, ishni turing oxirigacha. Bemalol. Endi aytyapsizki, mana jamoani deyapsiz, o'sha millatni, o'sha nimani xohishiga qarab deyapsiz. Bizda shuna narsa borki, kim nimalar xohlamaydi. Ayni sizlar, sizga o'xshagan men sizning fikringizdan gap bildimki, tashkilotchi ekansiz. Ayni sizlarga bog'liq bo'lsa, sizlar tashkil qilasizlar, sizlar yo'q qilasizlar, bor qilasizlar. Siz endi bu qarz olish, bu umuman bu fikringiz shatov fikr. Meni balki boshqalar buni nima qilar, lekin biz kam xarj qilishimiz kerak. Mayli, O'zbekistonda men bir narsani aytamanki, biz millat bizi yer osti usti boyliklarimizni, ishchi potensialimizni, kuch qudrat harakatidan bizning millatimiz mana 6 million 8 million gastarbayter bo'lib, buni mehnat muhojiri bo'lib yurmash kerak. Bizni agar yashash tarzimiz baland bo'lganda, mayli unga gap yo'q edi. Illo Yevropalarda ayni davlat odamlar kam xarj qilyapti. Qarz olib, qanday qarz olib ertaga bu juda ham bir tubanlikka ketish bu narsani oxirini o'ylasangiz. Bu inson fikrlar bu nimaga? To'g'ri, bir nima Ahmadjon aka rahmat bildirgan fikrlaringiz uchun sizga qo'shimcha qilib Andrea Berg degan inson huquqlari faoli bor edi hozir Germaniyada. O'sha kishi turmushga chiqdi va aytishimiz mumkin eri millioner. Katta qurilish shirkatining boshlig'i. Va ular taxminan 1000 yevro, ya'ni 1200 dollar miqdordagi to'y xarajatini qilishdi. Buni hozir Toshkentda eng kambag'al odamlar ham bunaqa to'y qilmasa kerak. Lekin ritualni diktat dedi, urf-odatlar diktaturasi. Bu diktaturaga qarshi qanday kurasha olamiz? Ya'ni bu savolga 100 yillardan beri javob topa olmayapti. Abdulla aka Abdurazoqov, bu savolni javobi bormi? Qarz havola qilib. Mana bo'yragini sotib to'y qilmasa bo'ldi deyapmiz. Endi kelajakda men o'sha fikrimni yana bir urg'u bermoqchimanki, albatta biz tashviqotlar olib borishimiz kerak. Tashviqotlar to'g'ri yo'nalishda bo'lishi kerak. Bo'ladigan ishlarga tashviqot qilishimiz kerak. Masalan, biz buni butunlay o'zgartiramiz, yo'q qilamiz degan bilan uni imkoni yo'q. Bor boricha, yo'q holicha degan narsani tashviqot qilishni men istardim, qilinishini. Tashviqot bo'lsin, bor boricha, yo'q holicha. Qarz olib to'y qilish bu juda ham bir yaxshi ish emas. Juda ko'p odamni xarob qiladi. Uzoq yillar qiyinchilik girdobida qolishiga sabab bo'ladi. Endi bor borichami shu urf-odat orzu qilgan ekan, mayli topganini elga beryapti. O'zi yemasdan hammaga yediryapti. Bu juda yaxshi. Lekin unga mana shunaqa qilaman, shunday qilaman. Yediryapti ham, ichiryapti ham da Abdulla aka. Aroq ham bor bu yerda, konyak ham bor. Yo, u boshqa masala. U boshqa masala. Uni men umuman masalan o'zbekcha to'y haqida gapiryapman. Ko'proq o'zbekcha to'yda mana Gulasal aroq bormi o'zbekcha to'yda? Aroq ham bor, hammasi bor, viski ham bor. Bizga u yoqdan kelgan u. Men sof o'zbekcha ali qadriyatlarimiz, milliy qadriyatlarimiz haqida gapiryapman. Dunyoning biron bir yerida yo'qki, masalan to'y qildi, to'yga kelgan odamni eshigida turib haligi nimasini tekshirib kiritadi. Nechta haligi prognozasi, haligi taklifnomasi bormi, yo'qmi deb.
Bizde o dünyada yegane millet desek bolar ki kança köp adam kese şunca kursan boladı. Kim o, kayırdan kel yaptı, kimler bunlar? İşi yok. Doğru. Nümayesi var mı yok mu teklifim ama onge karamaydı hiç kim. Gülesel, keçeden sunaka mı özgermedi mi kalat? Lebet. Abdullah Kemal'te özgerdi mi kalat? Yok, damlanın gaplarınca kulu koşulamaz. Damlanın gapı doğru. İtem bitem de genizde taksistiyem kiradı, başkasıyem kiradı, dostunu dostiyem kiradı, şunusu bor. Hazır bir güne cümle ayeti bu de, Ancalik ekemiz gapı gibi, ben hayrı korkmazma, bu bir. İkinciden taşkil açımazma, ben o de güne boşla uçumam. Tuyda sınarist ne o zaman, tuyda sınarist adam kiradı deyip soramayım. Hazır satırı endeki. Men onu tashkil etishim emasman. To'yda qanday o'tishi, qaysi payt san'atga chiqadi, qaysi payt ota-onasi gapiradi, urf-odatini o'zadimi to'yda, boshqasini qiladimi, shunisini yozaman. Odam chaqirish bezashi u menga umuman daxli yo'q va bo'lmaydi ham. Uchinchidan, qarz olish deganda men o'zimni dardimni aytdim. Men ham qarshiman. 7 million qarz olib 2 yilda to'laydi, chet elga borib ishlab qarzini to'laydi deb niyat qilgan emasman. 50 ta odam bilan to'yni o'tkazay deganda bu yerda qudalar degan narsa bor. Qudalaringiz yo'q deb tursa, siz unga qaraysiz, chunki uni qizini olyapsiz. Bu yerda 2 ta odamni cho'pi bor. Falkal Abdul Qamsaq degan narsa bor. Men tomonda 50 ta odam kelgani bilan u tomonda 300 ta odam kelsa, men 350 ta kishiga xarajat qilaman. Endi diktatura ekanda o'sha nima qilasiz endi? O'shani oldi kursiz, urf-odatlar, ritualni diktatura nima dedi? Kurashaylik o'sha diktaturaga qarshi. Bir paytlar sovet paytida bo'lardi-ku Abdulla aka. Yo'qolsin bid'at deb kurashilardi, hujum kampaniyalari bo'lgan. Bir samara ham bergan lekin shu narsalar. Abdulla aka, men gapingizni tugatsangiz bo'ladi endi. Kechirasiz, o'rtadan bo'ldik. Bu to'q sovuni qoidasi. Fikrim deyarli aytib bo'ldimki, biz shu tashviqot qilganda natija beradigan ishlarni tashviqot qilishimiz kerak. Natija bersin o'sha. Yoppasiga bu bunday qilinsin, bunday qilinsin degan bilan u bo'lmaydi. Xalq qabul qilmaydi uni. Xalqni qiynab turgan. Masalan, boyiga men juda qo'shilaman. U oldindan bunday urf-odat yo'q. Bir haliga kelin tomon kelinning oilasi kuyovni 40 kunlab, 45 kunlab boqish bu isnod bu. Yo'q, endi qarangda, to'g'ri-yu, lekin g'ururini toptash bu. Buni manbasini biz o'rgandik, antropolog olimlar o'rgandiki, bitta hadis bor ekan. Nima, kuyovni payg'ambarlar siylagan deb. O'sha hadis rivojlanib, mana 45 kun kuyov boqilishiga olib kelyapti mana. Nima deydi-ku buni? Odamlar fantaziya. Yo'q, tegmang. Sizdan iltimos, bu hadisni bu urf-odatga mutlaqo aloqasi yo'q. Kuyovlarni payg'ambarlar siylagan. Uni hurmat qilish ma'nosida bir-biriga o'sha mehr muhabbatni kuchaytirish ma'nosida aytilgan gap. Uni boydagi 40 kun uni boq u bu degan gap. Hali boqimanda. Endi qanday qilib talqin qilishga bog'liqda? Qarshilik bor. Haligi ruscha aytganda, juda qo'pol qilib aytganda, bu yerda kuyov tomonidan parazitlik bor. Biz undan saqlanishimiz kerak. Mayli, endi mana vaqt shaniga dog' bo'lib tushadigan ifodat deb bilaman buni. Rahmat Abdulla aka. Endi vaqt ham nihoyasiga yetyapti. Mana texniklar menga ishora qilyapti, soatini ko'rsatib. Urf-odatlar diktaturasi degan mavzuni bir yarim soatcha muhokama qildik. Buni soatlab muhokama qilsak arziydi. Tinglovchilar nomidan barcha qatnashchilarga minnatdorlik bildiraman. Baribir nima deydi? To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat. Hech narsani keragi yo'q. Hamma narsa tayyor. Xudoga shukr, biz unaqangi eski odamlardan emasmiz. Endi bizga kuyov bo'lar, salomat bo'lsa bo'ldi. Bu beramiz, bu beramiz degan gaplarni hojati yo'q menimcha. Bir kunlik to'y, karnaydi votul, to'yda aka. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar. Oh,